Bo'ldi, obunachilar, hammalarga salom. Sizlar bilan yana mana Shoha bugungi video. Bugungi videoda bizda mana shu 5 ta ha, 5 ta 25 ana blok tepadan va 50 blok tepadan, 75 blok tepadan, 100 blok tepadan va 320 blok tepadan sakraymiz. Water drop qilamiz. Buni esa o'yin oxirida portlatamiz. Uni kutasizlar, umiddaman. Xo'sh. Mana bittasi olib. Ya belgilanib qolibdi-yu. Ну так, mayli. Tepaga qo'yib yuborish kerak. Unda birinchi 25 blokdan, let's go. Vay, chiqib ketdim. Ya, bira chiqib ketdi. Yet! Tura. Sevgilingizni. Bola, videoga like bosib, kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, men ham birga bo'lardim. Birga bo'lolmay yuribman. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Jinni qilasan voy do'st. Dast aylading sarvas. Mani yuraginamdan ishqni joylading mast. Xo'sh, 25 blok. Yana kut. Xo'sh, 25 blokdan water drop. Так. Bu Minecraft mana bola Emultor elmatdi. Почти mahallaga narsalar yo'q. Ну давай, water drop, let's go. Birinchidan 20 blokdan easy o'tdim. O'taman ham, endi 50 blokdan easy o'tamizmi yo'qmi? Manimcha, 50 blokdan easy o'tsam kerak. 320 blok lekin tam qiyin bo'ladi yuztalik. Chunki 320 blok u. O'zim ham hozirgina bildim. Yo'q, hozir emas, bir hafta oldin biluvdim. Tam faqat Voy, adashdim. Xo'sh, ko'ramiz water droppa. Tinchida, ey, biladi. Ha, bo'ldi, всё. Dudoqlar, Billa, nima qilib qo'ydim? Mayli, 25 dan o'tdik, 50 dan o'tdik. O'tamadim. Endi 75. Lekin bu ham sal-pal qiyinroq bo'ladi-yu, lekin men uchun emas. Tuman easy peasy o'tib ketaman buni. 100talik javob. Hozir gap isboti bilan easy o'taman buni. Aytdim man easy o'taman deb gap isboti bilan. Gap isboti bilan. Men easy o'taman, faqat bir 50 da bosolmay qoldim. To'g'ri bosdim, faqat qo'yilmay ketdi-da, shuning uchun ham. Ya bila, buzilib ketdi. Nima, farqi yo'q. Uf, videoga like bosinglar, kanalimga obuna bo'linglar. Hozir shunda bitta dona, bila 100 blok qaranglar. 75 dan o'tdim, bitta dona 50 dan o'tolmadimmi? No, normal, lekin normal o'tishimiz. 100 dan ham lekin easy o'tishim mumkin. O'tolmasligim ham mumkin-da easy. A, yo'q, o'tolmasligim mayli, normal lekin. Qattiy deb aytaman. Oxirida bu bilan portlatamiz. Endi 100 dan o'taman, 320 dan o'tishim kerak. Nima balo? Ham 2 2 25 dan o'tdim, 50 75 dan o'tdim, endi 320 dan. No. Hozir bomba bo'ladi-da. Bunda faqat bola 3 ta imkoniyat beriladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Chunki tam 320 blokda, 320 blok. Ma blok. Bola, давай, videoga like bosinglar, kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Vay. Yo, what's up? Yonoqlaring qip-qizil, dudoqlaring qip-qizil. Men aql ishlatadigan bo'laman. Qaranglar. Men bu yerga qaytib chiqib o'tirmasligim kerak. Shundoq bitta tog'a, ya uzr. O'xshamas ekan. Dudoqlaring qip-qizil, jinni qilasan vayda. Zil. Qaranglar, qaranglar. IQ darajam bilan olib hisoblaydigan bo'lsak, hozir ana bunday qo'yaman, ana bunday qo'yaman, oppa qo'yaman. Bundoq qo'yamanda. Bundoq qilamanda, bundoq qilamanda. Va bundoq qilamanda. Bitta qilib yuboraman. Vah, piyaras. Nima bo'lgani bularga? Nima hozir uxlolmayman shunda hozir. Balla. Hiyatini qotdim bular. Mana shu yerda uxlayman. Avvalgi bitta zina qo'yib qo'yish kerak. Mayli uxlaylikchi. Ну, sizlar videoga like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar bo'ldi. Ana bo'ldi, uxladik, turdik. Hozir men bunaqa bo'lsam, oppa. Ha, bo'ldi, mayli. Mayli, mayli. Men aytgan bunaqa qo'yaman hozir. Hozir. Mana. Qo'yib qo'yaman-da, mana bu yerga qo'yib qo'yaman. Qo'yib qo'yaman, bundoq qilib chiqishga. Ana bo'ldi shu. Aql ishlatish kerak-da. Bo'ldi, sizlar videoga like bosinglar bo'ldi. Xo'sh, birinchi urinish. Let's go baby. Давай. O'tolsam lekin hayron qolardim lekin. Moshina lekin hayron qolardim. Voy. O'tolmadim. Nerdan paydo bo'ldimmi? Kallangga qo'ltig'im u yoqdan paydo bo'lishim kerak edi men. Nahot yo'lda uxladim men. Billa. Videoga like bosib, kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Ana oho, yana ikkitadan keyin ana qilamiz. Portlatamiz. Port. Sizlar videoga like bosing. Chiqishini kutamiz. Men bola chiqib qoldim. Ana endi bir anavilarni saklasak bo'ladi. Ana endi ham bo'lmasa ekan hayron qolardim. Yana bitta shunaqa qilaylik. Давай. Uxla. Ikkinchi marta pashta uxlashim, ikkinchi marta pashta agar shunday yiqilib tushsam lekin вообще. Давай, let's go. Endi Xudo xohlasa o'tamiz aniq o'tamiz. Bu safar o'tmasam bo'lmaydi lekin. Badarliman. Ana mana bo'lar ekan-ku. Bundoq qilamiz, buncha suv olamiz. Bo'ldi, всё, muammo yo'q. Bitta bo'ldi. Amalga bittasini otib qilamiz, otib. Mana bo'ldi. Блядь. Tushib ketdi. O'zi zo'r deydi. Mayli, давай. Yana joliga o'tamiz. Va let's go. Mana oxirgi imkoniyatimda. Давай, давай, давай. O'taman. Bo'lmaydi bu. Yana bittada. Nima bu? Nima bu? Cho'ta. Kallangga qo'ltiqcham sani. Yeah! Uyatini qo'yibdim bular. Nima o'tolmayman? Endi 320 blokdan endi o'tisham muammoda, to'g'rimi bolalar? Masalan, o'zinglar ham bir men hozir o'zim o'tolmaganga afsuslanaman-da. Yonoqlaring qip-qizil, dudoqlaring qip-qizil. Ana. Va пидарас mi deyman-da. Iflos. Nima bo'ldi? Блин. O'tolmayapman. 320 blok qiynama mani. Jonga tegdi bor. Ana endi rostdan jonga tegdi. Mana нахуй. Nima bo'libdi? Блядь. Qanaqa? Jonga tegib ketdi bor, olish bor. Yomon emas. Suvlarni shu to'ldirib tashlaylik. Ya o'tishim kerak, lekin bor o'tishim kerak, nima qilib bo'lsa ham. Hab yangi versiyada unaqa anavi juda qiyin bo'ladi deb o'ylamayotgandim-da men. Ya bile. Maslahatim tezda uni qorish kerak. 100 ta ijob bo'lmasa bo'lmaydi. Kechqurun qilamiz. Bunday. Bunday. Buni esa mana bundayda uxlayveramiz. Oxirida bolalarni nima qilamiz. Ana endi o'tmasammisan? Iflos 320 blokdan. Qarab tur. Sen men bilan o'ynashibsan demoqchi edim. Nima? Boya qanaqa uni? Men anaqa qildim. Ha, bu yoqdan olish kerak ekan. Ketdi, давай. Men o'tolmaganimcha anaqa qilaman. Motorroq qilaman. Pastda lekin pizza suv ko'payib ketdi. Давай, bilan o'tishim kerak. Sarmast aylading mening yurakkinamdan. Ishqini joylading demoqchi edim. Nima o'tolmayapman? Sizlar bola 320 blokdan o'ta olgan bo'larmidinglar? Kommentariyaga go yozinglarchi. Men cho'ta bilmayman borki, o'tish mumkinmi bu 320 blokdan? Блядь. Ifloslar mani qiynayapti. Sen ya yo'q. Ay, блядь, o'laman hozir, o'laman. 100 talik o'laman hozir, 100 talik o'laman. Hozir bitta suv ketdi osmonga qarab. Shu osmonga emas, yerga qarab. Bo'ldi, sizlarni ham qiynab o'tirmay. Mayli. Otishamiz agar vatertrop qila olsam. Anolarni portlatamiz. Bitta dona water drop qoldi lekin borku. Bitta dona uyda, bitta. Bo'ldi, всё. Men yutqizdim hisob. Men davolaman lekin. Hozir.